Xo'p, do'stlar, yetaring. Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum biz kuzatuvchilar. Nexia 3larni ko'pchilik, juda ko'pchilik so'radi. Alohida qilib aralashtirmasdan biz yili yangi eski to'r kelganini olaveramiz. Sizlardan shu har doimgidek bir bittadan like, kanalimizga obuna bo'lmagan ekan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kam gapiramiz, mashinalarni qo'yib yuboramiz. Qancha dedizaki yilini? Yili 18. 18. 160 ming yurgan, toza, ikkinchi pasi. Panirovka ruxsatlari bor, zapaskalar tushmagan, gazi bor. Konteyner ishlab turibdi. Ishlab turibdi hozir. ABS'lari bor buni? ABS hamma yo'g'i bor aka. Gaz benzin yuradi. Benzin, gaz yuradi. Nechta so'rayapsiz aka? 8.5 dan tushib beramiz. 8.5 hamma bor. Shtirga tushib berasiz. Ha. Variant berdirsiz aka. Kelishaveramiz. Kelishlar. Nomeringizni bering aka. 94 104 1204. Bitta gazimni ko'rsatib qo'ysam bo'ladimi aka? Ochiq. Portasi yopishsa bo'ladi, motor holat ishlab turibdi do'stlar. Konteynerlar ham ishlayapti, muzdek. Panirovkaga ruxsatlari bor deb aytib o'tyapti akamiz. Endi o'ylayman, chexol ko'rasizlar mana ichki holatlari. Masa damalar ham qopdi ichi. Hop. Ko'rasizlar mana gaz holatlari. Zapaskalar ham tushmagan. Fol holatda zapasda kulish damkirot hamma yo'g'i joyida. Qiziqsanglar aloqaga chiqa olasizlar. Variant vartiram qilib beraman deyapsiz aka. Bitta nomeringizni qaytarib qo'ying. 94 104 1204. Savdingiz bersin aka. Pastgina. Qodirov deb aka. Qodirov. YouTube'da. Ko'rasizlar, hozir shu yerda Nexia 3lar boradi. Adashmasam. Qayg yo'qolib qoldi. Nexia 3. Hop, bu yerda 20-chi yili turibdi. Bu ham konteyner yoqib olib o'tiribdi. Aka Xormey. Ma'lumot berib qo'ysak bo'lamizmi? Assalomu alaykum. Yili qanaqa? 2020 aka. 20 yurgani? 105 ming yurdi. Kraska toza. Kraska top-toza. Konteynerni qo'yib olibsiz, yaxshi o'tiribsiz. Nechta so'rayapsiz aka bunga? 9.5 ming ozgina ekan. 9.5 ming kamaytirib berasiz. Gaz benzin yuradi aka? Yo'q, anaqa. Gaz yo'q. Gaz yo'q, benzinda. Variant barter bormi aka? Faqat naqd pulga beramiz. Naqd pulga tushib berasiz. Nomeringizni bering aka. 91 li. 487 85 55. Bir qator mashinalarni ko'rsatib qo'yamiz, ichki holatlar. Qayerda? Muzlatyapti. Konteyner ishlab turibdi do'stlar mana. Hozir kelaman aka, ammo o'tiramiz birga. Muzdek aka. Orqa holatlarini ko'rsatib qo'yamiz. Benzinli ekan mashinamiz do'stlar. Qani ko'ramiz. Zapaskalari yo'q, pol holatlari. Nexia 3larni ham agar transmotorini bangillatib bersanglar, inshaalloh har bozor olib beraman, har xilidan qilib. Ko'pchilik so'rayapti. Oxirgi mahallalarimizda ko'pchiliklar so'rayapti. Xo'p, buchi bu. Bu yangi ekan, egasi ko'rinmayapti, to'g'ri? Zalabonlari ham tushmabdi buni hali. Egasi borlaridan olaylik. Agar ruxsat berishsa, qo'yib tashlaymiz. Assalomu alaykum. Bitta ma'lumot berib qo'ysak bo'ladimi? Yo'q, yo'q, aka, shart emas. Xo'p, yili necha aka buni? Savdo qilyapti-ku aka. Yili nima aka? 19 aka. 19, ha? Bozoringiz bo'lsin. 19-chi yilgi. Uje nima deydi? Har dor kelibdi, savdo bo'layapti aka. Nexia 3lar. Mana chiqib qolar. Nexia 3. Savdo qilayotganlar ham savdo yurish bo'lsa sal anaqa bo'lib qolishadi, nima deydi, kicha bo'lsa ham ha shart emas ham deyveraveradi. Hop, bunisi buni aka Xormeylar, savdo bo'lmayaptimi? Savdo qilyapti aka. Yili necha ekan bilib qo'yaylik. 2016 ming yurgan. 2016 ming yurgani nechi pul bo'lyapti sir bo'lmasa? 10.5 dan tushib beramiz aka. 10.5 dan tushib berasizlar, savdoyingiz bersin aka. 20-chi yilgi nol Nexia 3 16 ming yuribdi, 10.5 ming kami bor aytilyapti. Xo'p, davom etamiz. Nexia 3 ni egalari ham injiqroq ular ekan. Hatto sizdami bu? Ha, menda. Yili qanaqa? 18 aka. 18. Qancha yurib tashlabdi bu? Assalomu alaykum. 120? 2 ming ekan. 120 2 ming yurgan. Qiziqyapsizlar-a sizlar ham? Holatlari mana. Qislar 20
122000 ko'rsatyapti. Gaz benzin yursa kerak aka. Gaz benzin 4 ta balon yangi. Gaz benzin 4 ta balon yangi zapaskalari bor. Nech pul so'rayapsiz aka bunga? 8500. 8500. Savdo bo'lyapti shekilligu. 8500 so'rayapti. 4 ta balon yangi, mashina Toshkentniki, nomimda. Muammo yo'q chiqadi. General ham bilib olasiz. Yo'q, yo'q. Sirraz o'tadi. Sirraz. Aka savdingizni bersin. Mabodo qiziqqanlarga nomer qo'yib qo'yaylik. 90 50 880 0555. Yo'g'iga sotib oling, jumagacha sotib tashlang. Nasa biraro bilitir olmas, bilitir olasak. Xo'p, davom etamiz do'stlar. Mokrisidan Nexia 3. Hormela. Savdo olmayapti mabodo? Savdo qilyapti. Yili nechi bilib qo'yaylik? 17. 17. Nech pul aytyapsizlar? 7000 bo'lishi. Gap yo'q aka. Bozoringlar bersin. 17 7000 bo'lishi deb aytib o'tyapti. Yurganini so'ramay qovurdim, savdo bo'layapti. Keyin Nexia 3lar. Rostmi yolg'onmi? Yomon. Savdo bo'lib ketyapti. Yili qanaqa bunaki? 2020. 2020? Nechi kilometr yurdi? 112000 yurgan. Aha. Kraskasi toza. ABS kondisioner. Ha, benzinda yurgan 2 kun bo'ldi gaz qo'yilganiga. Aha. Holati zo'r, texnik holatlar. Pulini nechi pul aytyapti aka? Pulini 8800 aytyapman aka, kelishtirib beraman, o'tib beraman. 8800. Naq pulga tushib berasiz? Tushib beramiz aka. Variant barter bormi yo'q? Bankga beraman. Nomeringizni bering aka. 33lik 593 0304. Ko'rsatib qo'ysam bo'ladimi gaz barini? Ha, ko'rsating, ko'rsatib qo'ying. 24 dedingiz a? Ha. 2022-yil do'stlar. Chiqol poliglar tashlab qo'yishdi, mana chiroyli qildi. Abis, kondisioner hamma yo'q, ishlab turibdi deyapti. Gaz balon qo'yib qo'yishdi mana, bor yo'q 2 kun bo'ldi deyapti. Zapaskalari bor. Kulish damkratlari ham ko'rinib turibdi mana. Yoqib bo'lsa aloqaga chiqib olasizlar. Savdoz bersin aka. Xo'p. Xo'p. Fotolar oldim ya, ko'rsatdilar. Bir qo'l menigan mashina. Bitta Hazayin. Ha, bitta Hazayin. Unaqa hali ishlamas. Gap yo'q. Kirapira qilmay chiqib, shu joylari ham tiniq, shirinmagan. Tiniq orasizlar mana mashina o'ta tiniq deb aytib o'tyapti. Bir qator kelib, ko'rib, minib, ko'rib, yo'q sola olasizlar-da. To'g'rimi aka? Ha. Savdoz bersin aka. Xo'p aka. Fotomonni ko'rsatib ham qo'yamiz mana motor ishlarini ham. Bu ham adashmasam bir ikkinchi simi, shunaqa savdo bo'lyapti, deb tekshirishlar emas, chaqqon shekilli ga. Savdo. Ikkitasi o'tirib savdo qildi ichida. Xo'p. Bunisi buni bir qator so'rab qo'yamiz. Yili yurgani. Hormay aka. Assalomu alaykum. Kimcha ma'lumot berib qo'ysak bo'ladimi? Ulkan beraveradi. Kansaner bolalar nazar qilib o'tiribdi. Yili qanaqa aka? 19. 19. Qancha yil yashabdi? 74 ming yurgan. Tushunchalarni qilib qo'yibsiz aka. Gaz benzinga yuradi. Gaz benzinga yuradi. Nech pul so'rayapsizlar? 7700 beramiz. Bo'ladi yo'q. 7700 bo'ladi yo'q. Faqat naqdami? Faqat naqdami. Nomeringizni qo'yib qo'ying. 90 millik. Aha. 606 77 76. Savdoz bersin aka. Ko'rasizlar mana do'stlar. Narxni aytdi, yilini aytdi. Mabodoga qiziqib qolsanglar, aloqaga chiqib o'raverasizlar. Xo'p. Nexia 3lar. Bu yerda bitta aka ham o'tiribdi, oqrayindagisi. Agar qo'yamiz desa, qo'yib tashlaymiz. Hormay aka. Assalomu alaykum. Ma'lumot berib qo'ysak bo'ladimi? Yili qanaqa aytdi? 20. 20-chi yilgi Nexia 3imiz 80 ming yuribdi, kraskasi top-toza ekan. Benzin gaz yuradi aka. Aha. Pulini nech pul aytyapti? 9 ming deyapti aka. 9 ming. Naq pulga tushib beramizmi? Oz-moz o'tib beramiz aka. Variant bartellar. Yo'q, 1-2 oyga bo'laveradi, chipcha yetmay qolsa. 1-2 oyga chipchaga bo'laveradi. Naq bo'lsa tushib bering undan ko'ra. Naq pulga tushib berasiz. Bir qator mashinani ichlarini ham ko'rsatganmi? Do'stlar, yurgani necha dedi? 50 ming. Chexol bar, polik, ichki holatlari mana. Ha? Yoqib qolsa mabodoga, aytgan qo'yga chiqarasizlar, naqd pulga arzonroq qilib beraman deyapti. Aka, bozoringiz bersin.
Bitta yangi balonlar taqib qo'yibdi. Hop. Nexi ichlar. Bu mana yana bittasi turibdi. Agar ruxsat berilsa buni ham qo'yib qo'yamiz. Sizlardanmi aka? Nomiga o'tadi. Yili qanaqa ekan? Qarang. Aka 20 yili. Hop, yili 20. 162608 km yurdi. Hop. Gaz benzin yuradi aka? Ha. Buni nech bilat yapmiz aka? 9.5 ga o'tib beramiz. 9.5 ming. Ahvolga tushib berasizlar. 800 ga gaplashamizda. 800 ga gaplashasizlar. Variant barter bormi yo'q? Variant yo'q, barter bor hozir. Koboltga. Koboltga kelishlar orada. Dehqonchilik kobolt olamiz deb chiqdi. Kecha to'plab qo'ygan pulimiz bor. Qo'shib turibdi. Ha, bizga pul kerak emas. Siz kobolt topsa yaxshi bo'ladi. Kelishdi va ustiga kamini oldi berdi qilib borasizlar. Nomingizni bering aka. Mashina nomingiz? Ha, mashina nomi. Mashina nomi mana do'stlar. Shunda screenshot qilib olasizlarda. Chiqib olasizlar aka. O, gazlarni ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi? Bo'ladi. Motor holatlari mana. Ichini ham ko'ryapsizlar. Chixollar qilingan. O'zlariga moslab olibdi barlari. Mashinamiz avtomat. Turiskantlar hammasi ishlayapti deb aytib o'tyapti. Gaz. Zapasga kulish damkrat tol holati hamma yo'q joyida. Kobolt borlar bo'lsa shunda kelishib ko'ramiz deyapti. Plus minusini telefonda hal qilib ko'rishib. Aka sog'dingiz bersin. Sotib yuboring bugun aka, qiynalmang. Hop. Do'stlar, shu bilan Nexia 3larimizni to'xtatdik. Boshlaymiz. Ko'rasizlar, Kobolt'lar chiqqan, Nexia 1, Nexia 2lar chiqqan. Ko'rasizlar, obuna bo'lib, qani ko'ramiz bu Nexia 3larni ham bang'illab tashlaydigan bo'lsanglar, inshaalloh har hafta narxlarini ko'rsatib beraveramiz. O'zingizga vaqtingizga rozi bo'lasizlar. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Andijon mashina bozoridan. Xo'p, do'stlar, navbatdagi matizimiz o'ta toza so'raganlarga 2018-yilgi matiz, bor yo'g'i 41 ming yuribdi. Yumshoq balonlar qo'yilgan. Kraskalarni top toza deyapsi. Kraskasi top toza. Top toza so'raganlarga MX ekonom variantidan mana linoleum, chixol, polik bar. Faqat gaz quyadi mina. Gazni quyaslar ekan, minaslar ekan, tayyor ekanda qisqasi. Toza minaman deganlarga de, hozir buni 6000 kami bor deyapsizmi aka? 6000 kami bor. Bank ham qilib bera olamiz. Bank ham qilib bera oladi. Mabodoga barterga birontasida mashinasi bo'lsa almashtirib yuborgan. Spark avtomat bo'lsa 23 bo'lsa barter ham qilib yuboradi. Spark avtomat 23 bo'lsa barter ham qilib yuboradi. Mashina nomeri sizgimi? Mashina nomeri meniki. Qancha yurgan ekan u? 41. Mashina nomeriga aloqaga chiqaverasizlar. Matiz so'raganlar. Toza sizdan minaman deganlarga endi kelisha olasizlar telefon qilib.